O'zbekistonda avia, temir yo'l va avtobus chiptalarini yagona onlayn platforma orqali olish imkoniyati yaratiladi. Prezidentning tegishli farmoniga muvofiq platforma shu yilning 1-dekabrga qadar ishga tushirilishi belgilangan. Mazkur tizim faollashishi bilan yo'lovchilar qanday qulayliklarga ega bo'ladi? Muxbirimiz bu haqda mutaxassisdan javob oldi. Tez fursatlarda bir vaqtning o'zida avia, temir yo'l va avtobus qatnovlari haqida ma'lumot beruvchi yagona onlayn platforma ishga tushiriladi. Bu yo'lovchilarga ortiqcha vaqt sarf etmay, ushbu transport vositalari uchun qulay tarzda chipta sotib olish imkonini beradi. Platforma hozirgi kunda vazirlik tomonidan avtomobil ilovasida yaratilyapti. Bunda jamoat transportini boshqa transport turlari bilan yagona nuqtada uyg'unlashtirish maqsadida respublika hududiga qatnovchi avtobuslarga chiptani sotib olish imkoniyati yaratilgan. Shuningdek, hozirgi kunda temir yo'l transporti chiptalarini xarid qilish mexanizmi sinov o'tkazilmoqda. Kelgusida havo transporti chiptalarini ushbu avtomobil ilovasi orqali sotib olish imkoniyati yaratiladi. Ushbu platformadan foydalanib O'zbekiston bo'ylab sayohatlarni rejalashtirish mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, multimodal tashuvlarni tashkil etish ham ko'zda tutilgan. Multimodal tashuvlar yo'lovchi bir nuqtadan turib, ikkinchi nuqtaga har xil transport turlarida yetib olish maqsadida o'zi xohlagan transport turini tanlash imkoniyati mavjud bo'ladi va bu transport turiga shu platformaning o'zida onlayn chipta sotib olish imkoniyati yaratiladi. Masalan, siz Toshkentdan Urganchga bironta mehmonxonadan tanladingiz, u platformada samolyot, poyezd va avtobus biletlari chiqadi. Siz masalan samolyot biletini tanladingiz, u Urganch aeroportigacha boradi. Undan keyin sizga ushbu platforma ko'rsatadi qaysi jamoat avtobusi mehmonxonagacha. Mehmonxonaga kirishingizga bo'lgan masofa sizga ushbu platformada chiqadi. Transport vositalari bilan bog'liq xizmatlarni optimallashtirish, yo'lovchilarga qulaylik yaratishni ko'zda tutgan mazkur islohotlar jarayonida Transport vazirligi tomonidan avia, temir yo'l va avtobus chiptalarini tabaqalashtirilgan narxlarda kamida 6 oy oldin savdoga chiqarish tizimini joriy qilish belgilangan. Umum xalq hamda diniy bayramlarni nishonlash davrida respublika hududlarini bog'lovchi qo'shimcha avia, temir yo'l va avtobus qatnovlari yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, vazirlik amalga oshirilayotgan tadbirlar, jumladan ochilayotgan yangi reyslar, reyslardagi yuklamalar, shakllantirilayotgan yangi avia va temir yo'l marshrutlari to'g'risida ma'lumotlarni muntazam ravishda yoritib boradi. Shahnoza Haydarova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.